Assalomu alaykum qadrdon namozxon muxlis. Omonmisiz? Sizlarni oynai jahon orqali ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman, shodman. Azizlar, sizlar ertangi 1-dekabrgi namoz jadvali bilan tanishmoqdasiz. Iltimos, kanalimizga yangi bo'lsalaringiz obuna bo'lib, videolarni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib, o'z yaqinlaringizga yuborishda bardavom bo'ling. Ha, azizlar, bu jadvalni meni yangi kanalimda ko'rmoqdasizlar. Yangi bo'lsalaringiz obuna bo'lishni yoddan chiqarmangizlar. Endi Xudo xohlasa namoz vaqtlari mana shu kanalimda chiqib boriladi. Iltimos, Telegram kanalimni ham mana bu SMS nimasiga joylab qo'yaman. Telegram kanalimga o'tib obuna bo'lishni yoddan chiqarmang. Ba'zi bir sabablarga ko'ra YouTube'da jadval chiqmay qolsa, albatta Xudo xohlasa kunlik namoz vaqtlari Telegram kanalimda chiqib boradi. Ha, azizlar, eslatib o'taman. Like bosish tekin. Like uchun sizdan pul olinmaydi. Like uchun bizga pul kelmaydi. Like efir ko'pchilikka yetib borishiga, video ko'pchilikka tarqalishiga sabab bo'ladi xolos. Hozir biz bilan birga bo'ling. Bizni kuzatishda davom eting. Xayrlashmaymiz. Keyingi efirgacha deymiz. O'zlaringizni ehtiyot qilingizlar.